Xuddi. Ha? Loyga kir. Yo, честно. Ya loyga kir, kimdir kirishi kerak-ku loyga. Dondonziki давай. Ha, давай dondonziki, bizdan dondonziki. Mana честный bo'ldi. Bunga o'li kim chiqadi o'li? Ertaga beraman, uncha pashsha keldi manga. A piqqa pashsha kelyapti. A piqqa piq kelsinmi? Odamzod cho'milishi ham kerak-da. San nima qarab o'tiribsan? Tort loydi. Hay, san otang ham bir ishga yaramasdi, san ham bir. Ya otangni illigiga uray. Mana qaranglar, nima qilibsizlar bera? Loy qilamiz, nima qilamiz boshqa? Loyni man qilaman, tamaki manda man surtadi. Ana, andavachi gaplashmagansan a? Jambul, o'zingni bos. Andavach qanday gaplashmayman? Zakonni andavach gaplashganman. Yarim qishloqda tomini o'sha andava qilgan. 22 ta uyda andava qilgan. 23 ta bilan deyman ha hozir. Ha, rahmat, tushundingizmi? Siltang tomni ustiga, давай. Давай, qudda. Давай. Qudda, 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 давай. Bomurod ana shu uchiga turibdi jonim, acham shuna kiraman chiqaman. Dondonziki o'ynaymiz. Yo, dev kirganmi deyman ha? Nima yegan bo'lsa bu? Nima yeganini qo'ying, yabadur bo'lmadimi? Lo'blo qayish qilganmi deyman uydagilar ha? Yo, Bomurod. Yo'q, hozir davcha ekan vaqtmi? Tirrik bo'lib o'ylasanki sitda. Nima qilay? Ishlaylik. Ha? Ana ularimiz ham do'lob qildi. Tomga chiq, loyni tort dedi, to'g'rimi? Ha. Ha, loy qani? Loyni nima chiqarmadi? E ha, loyni qo'ylayog'i bor-ku, no'rondan yurib chiqadi ha tomni ustiga. Norvon qani? No'ron qo'yasan hozir? Ha? Chob loyni tort ip bilan o'la. Ey, nima qilding ay? Termisan? Chachar qilma, chachar qilma, mana uyda o'tirganim yo'q, olloyni. Ye. Ha, qaysingni o'ylading buni? Patinga bo'ylaganmisan-la? U sakaltini qara uni, Sadilloni. Hamma beri pahat qilib ishlayotibmiz, qara terga botib, u kishi aroq do'lday so'yacha o'tirishlarini qara. Shuni shu bugun cho'miltirayin bacham ha? Qilolmasangiz kerak. Ya, otangga kambaho beryapsan. Otangni har xil hiylalari bor. San nima desam, ha ha dada deb tur, tushundingmi? Bacham, Ha ha dada. aylanayir. Pariro'y sanamlar aqlim olsalar, armonlar dilimga g'ulub solsalar, oh desam ohlarim yetib borsalar, go'zal dildorga ey o'sha dildorga. Ana shunday shunday ekanmi? O'zim ko'rdim, ana shunday shunday. Nima ekan? Sanga Sadullo aytmaymiz. Ya, ayt, hay sinfdoshligimiz hurmati. E, sinfdoshligingni mana qatlab keting. Ey, Yo, tamom. qo'shniki biza E, iltimos. qo'shni, yo, aytolmayman man sanga Sadullo, man sanga aytolmayman. Ey, bachalarimiz yuraku. Ya bachalaringni ham urayman sanim. Aytolmayman deyapman man sanga. Shun nimadir bermasang aytolmayman man, ha? Echki beraman. Ha, bitta echki man hay demayman. Yana qara. Yana Qo'shaman narsa. Yana qo'ysang, ipini ham berasan. Ha, beraman. Ay dada. Ana telpaga qilib kisga. Ya, qo'ziqni kim so'raydi? E, beraman qo'ziqni ham, faqat ayt. Ha, qozoqni ham berasanmi? Beraman. Ularga ayting. Echki, ipi, qozoq biza o'tdimi? O'tdi. O'zim davom, zakon ayting. Xullas, Sadullo ana shu ariqqa. Ana shunay, ana shunay. Rostdan. Ana shunay, ana shunay. Rostdan. Baliqlar bor ekan. Bor. Rostdan. Men ko'rdim, ko'zim bilan ko'rdim. Ya. Faqat Sadullo, alohida kelib avlash bo'lmasin. Birga avlaymiz, baliqchilik biznesi bu yoq shaqqa shaq soqqan qilamiz. Echkidan qayra. Olaveramiz hammamiz. Birga ovlaymiz, birga. Va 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 bacham. Ha dada. Xullas bu sumsuk baribir o'zi o'z baliq olmoqchi bo'ladi. Aha. Ve deng degan payt tepa yoring haymi? Okey, father. Ingliz bacham o'zim qasos nima bo'ladi bacham ingliz tilida? Kasosiz. Ingliz tilidan bo'g'iz qildiz bacham. Siltang. Orqasidan boring. Okey, kasosiz. Maskirovka bacham. Baliq. Ey, bitta echkiga zakonni biznes bilan chatib oldim-ku. Kasosiz, harom. Tota, Hamma shokda, atrofda. Vau, dollar. Qancha bo'lmasa hamma ko'zlamanda. Har kuni rasmga tushaman. Chunki man juda sevaman, juda sevaman, juda juda sevaman. Mahalisini tushunmayman. Niyoz ko'rsa bosardi, uylari qayerda? Shu yerdan ko'chaga chiqasiz, to'g'ri yurasiz, Jigar darvoza, 4-uy. Rahmat. Obu bobo nima qiladi bilmadim u har kun 4-5 tasi keladi shu magazinga Niyoz boboni so'rab, ey, man nima qilmoqchi edim, esimdan chiqdi, pomidor eklashim kerak edi. Onasini emsin endi Niyoz shunay jonimga ham tegdi bu odamcha, ey. Bir fundament qilamiz, tamom dedi, bog'ich terdirib turdi. E, bir tomni yopdik, undan keyin mana andova ham qilib beramiz. Abi kim, ey, nima margat qilyapsan hammang, mana qilib, nima shunday kuchukchamiz, alla mana qilasan. Margat qilmalaring menga shu safarga ham gapiraman, ey. Menga kim u? Qaynotada tamom, sanga amaki, sanga buva berish. Menga hech kim odam, nima? Nima? Nima deyapsan? Shpram qilamizmi deyapman. O'ldir, tulasan. Yo, unaqa gap bo'lgani yo'q, shpram qilamizmi deyapman. Ko'makda sizga. Hay, mana shakal pullaring bor, qil. Qil qo'lingdan kelsa. Qandoq qilib? Hello. Yaxshimisiz, qanday bilabajon? Yaxshimisiz siz? Yaxshimisiz siz? Salomlaysiz. Singlimiz. Yes. Bitta iltimosim bor edi. Mana bu uyingiz, mana bu Tomas. Endi bizni buyuk ishlar kitobdi, mana bu darmetli ham sizga. Jonim, singlim o'zimni. Niyoz ko'rsa bosar. Kim? Sizdan buni kutmadim. Kugitum hi ho, abutum hi. Yo'q, ey harom. Ha, bu uzr. Dada, iloyim mani uylagan narsa bo'lmasin-da. Iye bacham, sen o'ylagan narsa bo'lsa bo'lsin, men o'ylaganim bo'lmasin. Sallaniki bo'lmasa ham men o'ylaganim bo'lsa serbilakda. Ey qizim, shavkat shunday bo'lib qoldi. Men hozir ham sendan tirnog'ingga zorman. Kechiringlar mani, qizim. Bu Niyoz ham lekin kadini ekkanda ekib tashlagan ekanda. Turk serial mana. Xolang ekan u. Xolang. Voy, cho'p qaragan nima qilibdi u? Xolang u. Bo'lajak onangmi? Ha, hormang opa. Turan, naroy, onaga. Yo'q. Jonim, Nima? Singlim o'zimni zagonimisiz. Xullas, tushunsangiz, man ana bu ocha aka. Otam deb keldingiz, o'sha odamni kuyoviman. Ya'ni opangizning eri. Xudo rahmat opangiz. Shu kunlarni ko'rdim ana. Bu gapni aytmoqchimanki, apa ketgan. Xohlasangiz sizga xotinim ko'rmagan joylarni ko'rsataman. Molni hidi qayerdan kelyapti? Ha? Molni hidi qayerdan kelyapti? Xarakterimdan kelyapti. Xarakterim mol xarakteri ozgina. Xarakteringizga ayting, naryoqda o'ynasin. Обязательно. И buni qarang, sassiq qo'ng'izcha. Nima qilyapti ustingizga sassiq qo'ng'izcha? O'zimni ham jonimga tegdi. Ha, bo'pti. Hayot juda jumboqli, dengizdek go'yo. Kichik chashmasidan suv ichmoq qiyin. Hammaga ham ma'lum emas, jon singlim, aniq bir ro'yo. Tug'ildingmi bilib qo'ygin. O'lishing tayin. Ana shu o'lmasizdan oldin yo otangiz o'lmasidan oldin otani topganingiz soz bo'ldi. Dardimiz bir xil ekan. Men ham otasini qidirib zada yeganlardanman. Otangni qiyroq qidirding, 5 bor ko'rdingmi? Pulimi yegan, obedda uxlayapti, yur o'sha yoqqa ye. Men 7 bolalarni qidirman-da, topa olaman otamni. Lekin hech qachon esingizdan chiqarmang. Hayot juda juda. Ye otangni. Sizniki tormi, sizniki tormi deydi. Bizniki loy mana, loy. Assalomu alaykum. Deymiz, tualetdan qaytyapsizmi deyman. Xullas, mana e'tibor berib qarasam, hammasiga dila sor qilyapti-ku. Endi bizda ham bir dila sor bor lekin onajon. Qarang, mana ertalab 9:30ga yaxtak loyga kirdik, loyni qordik. Mana keyin tomga chiqdim. Andavachani surtdim. Zakonni. Ey, Bomurod serialdagi loy bor-ku. Uni ham biz tortgan. Mana bachalarga завтрак taxlab beraman, o'zim kir-pirni yuvaman. Xullas, bularni ichiga eng kallasi ishlaydigan zakonni odam mana bizda. Eng kallasi ishlaydigan emas, eng chumosi, eng ahmog'i, eng lapashangi, eng landavurisiz. E bu ingliz tilida domlamday gapirdi-ku bu. Man qulmasligimni isbotlayman, ha, hammasini aftiga borib gapiraman, ha. Hozir лопатка bilan satillan yuvayda, man isbotlay. Shu bidachani ham o'rayman onasini ko'z. Qay qochib ketmaydi-ku. Ha! Qizim, shu javobni birovimiz tushunmagan ekanimiz. Endi sanlar kechir, mana bu uyni dokumentini olib qo'y. Har vaqt bo'lsa ham bu senga kerak bo'ladi. Rahmat, dadajon. Sog' bo'l. Ibim bobrat, urdimi? Yo, ibim uni qara, bochangni qara. Nimadir beryapti dokument ana unga. Nima bo'lsa bu? Ish xamirdan qil sug'urganday o'tdi. Hujjatlar manda. Keyingi zakazni lokatsiyasini tashlab qo'ying. Хорошо. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki Ey Niyoz! Ey Niyoz, bu nima qildingiz? Nima qildingiz? Uyni dokumentini berdim. Ya siz kallangiz bormi? Ey, voy tavba, 10 yildan beri men sizni xizmatingizni qilaman. Rahmat. Imoratlaringizni ko'tarib berdim, posudalarni yuvdim. Ba'zi paytlarga ichki kiyimlaringizni ham o'zim yuvaman-da. Va endi uy meni nomimga o'tadi, bu odam o'yladi degan joyimga nima siz birovga berib yuborasiz? Bu mani qizim. Ya, qizingizni oti nima ekan? Bilmayman. Ya, onasini tanirsiz, onasini Bilmayman. oti nima? Bilmayman. Ya, bilmayman deydi bu odam. Zo'rg'a yugur bacham, yugur. Kichkinasan, kichkina zoda, meni yorim kichkina voy doda.